Yana bir bor assalomu alaykum. DJ Pilgrim ilk bor o'zbek tilida vlog. Hozir biz Tenerife orolida janubdan shimolga qarab ketyapmiz. Tayyormiz desanglar, kamerani ag'daraman deb birga vidni ko'ramiz, manzarani ko'ramiz. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Uf. Mana bu manzara. Mana bu manzara. Juda go'zal. Tunnel tashqari tomoni bu Shimoliy Atlantika okeani. Tabiatga juda ham boy, bilin. Mana katta qarayli daraxt. Daraxt. Hamda mana shunaqa har xil formada, har xil shaklda. Chiroyli, ha? Har doim mana shunaqa narsalarni yaxshi ko'raman. O'simlik bino bilan birga yashasa juda go'zal. Mana shunaqa karta oldim. Hamma narsa yozilgan, nechida, qachon, nima bo'lishini. Juda qulay. Shu ispanlar shunaqa olov odam, shuni qaynab gapirishadi, baqirib gapirishadi, emotsiyalar bilan juda qiyin bizga uchun. Так, kamerani перевернуть qilaman. Hozir kimnidir ko'ramiz. Voy, kimdir ketyapti mana. Voy, voy, buni nomi Muraviyet, по-моему. Ketdi qayerga? Hozir harakat qilaman yaqinroq olishga, lekin odam juda ko'p. Hayratdaman. Mana. Shunaqa yaqinlikdan bunaqa hayvon ko'rish nasib etibdi-ku. Ha? Ketib qolmang endi, bitta qaytib keling. Ana burningiz yoqdi menga. Burningizni ko'rsating menga boshqatdan. Qayting, keling. Da, mana maladets bo'ldi. Mana burnini qaranglar buni. Voy, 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 voy. Ketdi. Qushlar bemalol o'tiribdi-da mana. Onamlar bilan kontaktda bo'lib, mana bolalar syomka qilishyapti. Juda go'zallar. Va yaqinlashamiz, ko'ramiz nima bo'lishini. Hech narsa bo'lmayapti. Chunki biz mehmonmiz, bular mezbon. Bolalarni olib kelinglar deyapti. Bolalarni deganim do'stlar emas, farzandlarni demoqchi bo'ldim. Mana hamma tepaga chiqib ketyapti. O, mayaqqa. Biz ham chiqib, mana shu ko'pridan o'tib, hamma yo'q tabiatni tomosha qilamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Yoqimli ishda ha. Biz Toshkentdan keldik, O'zbekistondan. Bizda bunaqa qushlar yo'q. Bizga salom aytib yuboring hammamizga. Bor ya qolishini qal. Xo'p, xo'p, uzr, uzr. Yaxshi dam oling. Hop, shundoq kamerani ag'daring. Hoppa. Zo'ri. Mundoq. Qo'l bilan tegsa bo'ladi. Mana sizlarga papugaylar daraxtini ko'rganmisizlar? Ko'rmagansizlar. Mana bu jonivor suv ichyapti. Так, nimada to'xtagan edim? Nima deyotdim? Ha, mayib deyotdim. Hamma narsasi zo'r, lekin odam juda ko'p, juda. Mana nima deyotdi bizga? Nima, nima? Nima deyapsiz? Tinchlikmi? Nima shovqin? Aha, hop, hop. Hozir ketayotgan ko'prigimiz havoda osilib turibdi. Sezilyapti mana. Odamlar qo'rqib o'tishyapti bu yerdan. Voy, voy, voy. Vashpi. Tu joyda turmas ekan-da bu ko'prik. O'tdan bu yoqqa to'lqin bo'lib yurar ekan. Lekin Lori parkga gap yo'q. Mana qanaqa narsa yo'q-da, shu san
alohida san как будто alohida emassan de bular dunyosida yuribsan bular oldingda yuribdi hamma jonivorlar mana qiz ham to'xtab bular syomka qilib qarab turibdi mana masalan yana u ag'daraman kamerani oppa mana o'tiribdi bu jonivor ham ovqatini yeb lekin qatkadir bormoqchi ha diyetamsan mayli mayli ha o'zi park muhiti bor-u shunaqa priyatni shunaqa maza qilyapman bu yoqda parkka gap yo'q hamma narsa chiroyli hozir kamerani ag'daramiz hoppa mana shunaqa joylardan yurish hamma yoq gul hamma yoq palma hamma yoq qaralgan mana bu cherepaxani qaranglar даже anaqani ko'rmanmanda buni ketayotgandik mana yotibdilar hozir oldilariga borib ko'rishib kelamiz assalomu alaykum tartiljon sizlar bilan suzganman Indian okeanida qani yuzingizni bitta ko'rib qo'yinglar mana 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 ana ko'taring boshingizni yana ozgina o'zbekiston kutib turibdilar ana o'zlarida nimadir olib ketyotdilar hajmini qaranglar buni razmerini voy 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 delfin shouga kirib turamiz hozircha ледниковый период чыккан моллею бля да, оша 100% оша hammaligi to'xtamayapman syomka qilishga albatta olib kelinglar bu yoqqa farzandlarni bilishsin qanaqa go'zal bo'ladi tabiat sekinlashtirib qo'ydim mani bu jonivorlar qayerdadir yugurib ketayotgandim nimanidir ko'raman bular manga aytdiki so'zsiz mundoq ilhom bo'ldi shoshma tinchlan hammasi yaxshi qo'shilaman bular kim manga kommentda yozib yuboringlar namuncha go'zal bular voy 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 lekin odam juda ko'p qaranglar mana buni burnini ko'rdinglarmi
Assalomu alaykum. Dengiz Shahzoda. Bo'ldi, biz qochdik bu yerdan. Xo'p. Mana endi ketamiz, bunga ketsak. Xayr, xayr, xayr. Mana bu xodimlar. Ular hozir akvariumni tozalayapti, qaranglar. Bu ham antiqa va'da qilganimdek. Bu odamlar akvarium ichida muhitni tozalab yuradigan personal. Bilmayman nima bo'ladi. Mana tozalashyapti. Baraka topishsin. Bormadim man na begimot. Sherligiga bordim, xulish o'tgan ekan, odam juda ko'pda atrofida, bunaqa yaxshi yomka qila olmasdim. O'shaning uchun tinchgina borib kasatkalarni ko'rgani yaxshi joylashib olamiz edi. Shovimizni kutib o'tiramiz o'sha yerda. Ketdik. Kelib qoldik. Xudo xolisi, joy olamiz. Kamerani tuda-suda qilamiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Oppa. Mana shu yerda har kuni kasatka jonivorlari shou ko'rsatadi. Borib joy egallab olamiz. Chunki asosiy sababimiz bu yerda bo'lishdan aynan shu. O'zim ham shotda. Hammasi yaxshi. Xudo xolisi yaxshi joy topinglar. Mana xudoga shukr joylashib oldik. VIP bo'ldi bizaniki. Maza qilib, miriqib tomosha qilinglar. Ilk bor o'zbek tilida vlog Tenerife oroli kasatkalar show. Ketdik. Qalay bo'ldi, yoqdimi? Yoqqan bo'lsa, like, comment yozib yuboringlar. Zo'r bo'ldi, lekin. Minus narsalaridan mana shunaqa har doim hamma yoqqa liniya o'chiradi. Hamma yoqqa. Shuning uchun sabr toqat hammamizga. Qaytarib o'taman, juda go'zal. Tavsiya qilib qolaman. Farzandlarni bu yoqqa olib kelsanglar, zo'r bo'ladi. Lekin hamma yoqni oldindan o'rganib chiqinglar. Kartani olib,
katta nima joylashgan, qaysi hayvon qaysi zonada, chunki bu yerda hech kimdan so'rab olmaysizlar birinchidan. Qushlarni sayrashini qaranglar, hamma yoqda qush sayraydi Kanar orollarida. Shu qushlarni eshitsam, shu gapirgim ham kelmaydi hech narsa. Asosiysi, kelishdan oldin hammasini o'rganib kelinglar, tayyor bo'lib kelinglar. Eng asosiysi 74 kg o'zingizlar bilan sabr olinglar, chunki Yevropa odamlari shunaqa shovqin. Lekin biz mehr tarqatishimiz kerak, tabassum qilib yurishimiz kerak. Chunki biz O'zbekiston katta bitta mahalla, katta bitta oila hamda hammaga o'rnak bo'lishimiz kerak. Bizani ko'rib odamlar aytsin, "Ha, qanaqa zo'r bu odamlar." Hombre, say hello to Uzbekistan. I love you, Uzbekistan. I love Uzbekistan. Endi nima desamikin sizga? Bollarni olib keldingiz-u, o'zingiz mazza qilmadingiz. Tushunaman sizni, juda shovqin joylar. Sizlarga tinchlik kerak. Mayli, keyingi safar keling. Sizlarga kiradigan joyi ko'rsatishga iloji bo'lmadi. Mana shunaqa kirganda Lora parkka, mana shunaqa go'zallik bilan kutib oladi bu park sizlarni. Shuning uchun qaytarib o'taman, bu dunyoda go'zal parklardan bittasi. Tavsiya qilib qolaman. Lekin biz esa ketamiz bu yoqdan. Xudo xolisi boshqa boradigan joyimiz ham bor. Lora parkka xayr. Biz esa yo'lni davom ettiramiz. Rife orolini mo'jiz joylari, mando kaktusda imamda xo'rozli yuribdi. Assalomu alaykum. Azgina O'zbekiston uchun vlog, azgina syomka qilaman sizlarni, ma'lummi, yo'q demisizlar. Xayrlashgan keldim Shimoliy Atlantika okeani bilan. Eslatib o'taman, qora rang bu iploslik emas. Bu lavadan qolgan qora narsa, mineralligi boy, juda foydali sog'liq uchun. Qum rangi qora. Bu plaj nomi Arenas, joy nomi Puerto Santa Cruz. O'zim ham shu yerda prichoska yo'q, chunki suvdan kelgan shamolli dengiz qulatib qo'ydilar. Xayrlashib qolamiz. Xayr, xayr. Tenerife. Xayr, xayr. Shimol taraf. Xayr, xayr. Arena La Playa. Xayr, xayr hammaga. Palmani razmeridan u sotdi, qaranglar. Mana qani kaktuslarni. Juda go'zal. Kaktusga gap yo'q. Plajdan keyin Porto de la Cruz shahriga kelyapmiz. Qiziq joylarini, mana bu hamma parking, bu hamma mashinalar shahar tashqarisida tashab ketishar ekan-da, chunki shahar ichida mashina uchun parking yo'q, hattoki pulli parking yo'q. O'shaning uchun odamlar mashinasini masjidga tashiydi, keyin shaharga yayov kirib ketadi. I shaharda уже mashinalar yuradi, lekin to'xtamaydi, chunki mashina uchun joy yo'q. Ilhom aka ham shu yerdalar. Sizlar bilan Porto de la Cruz shahri bilan ozgina tanishib, keyin aeroportga boradigan bo'ldik. Shaharga kirib kelyapmiz. Puerto Santa Cruz. Detski plashchatka, bolalar, chiroyli daraxtlar. Kichkina anu oazis desam bo'ladi. Haqiqiy местный жители mana shunday yashirganda bu yoqda. Juda juda go'zal.
mashinaqa joylarni juda yaxshi ko'raman. Atmosferni deydi-ku bularni. Hamma yo gullar, hamma yo go'zalliklar. Ana turistlar muzqaymoq olib, dam olib o'tirishibdi. Biz ham joylashsak bo'ladi, lekin mani kuchim ko'p. O'shaning uchun ketishdan oldin azgina shaharcha bilan tanishib qo'yamiz. Juda go'zal hamma yo. Shahar markazi. Hozir kamerani to'xtatmasdan любой bitta joyga kirib ketamiz. Mana masalan, ketdik. Kamerani op qilamiz. Op. Bu yo anaqa ekan. Magazin bor ekan, kafe bor ekan. Voy, mana bularni kirgan joyimni qaranglar. Qanaqa go'zal. Muzika ham o'ynayotgan, muzika ham zo'r. Qanaqa go'zal. Bu mening tushunishim bo'yicha Kristofor Kolumb. Muhit lekin juda ham chiroyli. Bo'ldi, chiqib ketamiz yoki assalomu alaykum. Yaxshimisiz Kolumb aka? Yaxshiman. Bor yo'qol. Uzr aka. Xudo xolisa plajdan keyin biz ham ozgina muzqaymoq olamiz. Keyin suramiz. Shopping yaxshi ko'rilgan odamlarga kamerani bu tarafga qilamiz. Balkonchani qarang. Konechno kiraman mana bu yoqqa. Ketdik. Magazina. Все как везде, везде магазины и ichkari kirosda fontan turibdi. Fontan turibdi de i nima bu baqib ketib qoldi вообще. Mana shuni uruvin deydi, gap bo'lishi mumkin emas. Assalomu alaykum. O'zim ham shu yerdaman. Kuzatish davom etamiz. Like, podpiska qilamiz. Fontan tepasini oldim kelyapti. Mana. Ayolda keng haus ham bor ekan. Ko'raman, ne mana shuni kamerani. Bundoq chiqasizda. Hech kim qalaqit qilmasa. Uyish qilasizda. Keyin bundoq uyish qilasizda. Zo'r bo'libdi lekin. Qanaqadir o'zini stili bor ekan bu joylarni. Hammasida mana bunaqa chiroyli balkonlar. Yo'dam, butta ham shunaqa balkon. Hozir sizlar bilan zo'r pralyot qilamiz. Qaranglar. Mana bundan boshlaymiz, Pavlodan boshlaymiz. Vamos. Bitta ko'pdan tepadi. Keyin boshlaymiz. Golazo padre Pablo. Voy, mana bundan qaranglar. Shu. Qanaqadir bratan. Cher ko'p. Qanaqadir gullar. Odamlar dam olib o'tirishibdi. Gullar. Cherkov boshqa. Qanaqasidan. I mana bu narsani qaranglar, vashi go'zal ekan. Bu qanaqadir qush suv ichib o'tiribdi. Yana bitta qiziq informatsiyadan, ma'lumotdan. Masalan, janubda, Orol janubida yurastellab ketasiz. G'alati. Bu yoqda unaqa narsa yo'q, chunki bu shimol. Tayyormisizlar? Qani, bismillohir rohmonir rohim, ketdik. Oppa.
bu joyda hayot juda katta bayramdek bo'ldi. Mana bu yozuv Puerto de la Cruz parte de ti. Etishotki Puerto de la Cruz sani bir qismi deydi. Ishonib qolamiz. Lekin tavsiya qilib qolaman. Obязательно ko'rib ketish kerak bu joy. Kanariya. Mana senga. Haqiqat. Ilhom akam shu yerdalar, mana. Assalomu alaykum yana bir bor. Xayrlashib qolamiz bu orol bilan. Xulosasini qilganda, shimol tarafi Sibirroq takoy yashil rang o'simliklar ko'proq anu o'rmonlarga o'xshaydi. Hamda bu yoqda shamol, hamda temperatura 5 gradusgacha pastroq bo'lar ekan. Agar juda ham issiq kerak bo'lsa sizlarga orolning janubi tabiati ham shunaqa tropikligiga o'xshaydi. O'shaning uchun o'zingiz tanlab olasizlar. Orolning ikki tarafida ham 2 kun 2 kun bo'lib kelsanglar ham katta gap. Yaxshi qolinglar, DJ Pilgrim Tenerife orolidan ilk bor o'zbek tilida vlog Sargujash sirlari. Xayr. Kuratni chiroyli aeroport ekan. Tenerife Nord shimol. Va asosan Ilhom aka har doim yuqdan, janubdan ketardilar ham, kelardilar ham. Bu aeroportdan birinchi marta ketamiz. Ular ko'rinadi aeroport. Manzara go'zal. Xayr, Tenerife avtobus o'rniga mamlakat tushib o'tishar ekan odamlar samolyotga kirishar ekan. Nima deb qo'yishni yaxshimi? Manchi zo'r. Ham kerosin yoqilmaydi, odamlar pishqon yuradi. Zo'r.